Qëfar ketë kënë Uzbekistan dhe? Uzbekistan na kemi unë kënë që jil, turmë shke që këtëm, turmë shurë të ahëm, ma uqoj dhe në kënë Rasiki këtëla, kënë ma ula dhe në kënë, bërë jarë milë dhe në kënë, orkalardë ma këtëm. Kajër gë Rasiki? Qënki ortada bola bor edi. Uni eshitdilar-yu chaqirdilar-da. Keyin aqlardan ketdim. Qaysi qismiga Rossiyani? Aniq bilmayman, men bordim, xo'jayinim kutib oldilar. O'zlari keyin kvartiraga olib bordilar. Yani qaysi shaharga, qaysi shaharda yashaganingizni bilmaysiz. Uzoq poyezdda bordingizmi, samolyotdami? Metroda bordik. Aniq so'raganim ham yo'q, u sababi biz ko'p uncha aloqa qilmadik, yo gaplashmadik. Ishlardilar-da. Nima ish qilar edi? Bilmadim, so'ramaganman, shu elektronika bo'yicha ishlardilar. Kam-kam gaplashardik. Shu savolim bo'lsa chaqirib so'rardim. Masalan, bolamga pampers kerak bo'lsa, yo bo'lmasa bir uyga biron nima kerak bo'lsa, so'rardim. Farzandingiz O'zbekistonda tug'ilgan edi, demak, chaqaloq 6 oyligida, 6 oyligida o'g'lida. 1 yoshu, 1 yilu, 6 oy bo'lganda-da. Qancha yashadingiz Rossiyada? Rossiyada 1 oy yashadik, keyin Turkiyaga ketdik. Turkiyada 3 oy yashadik. Keyin Turkiyadan xo'jayinim birinchi chiqib ketdilar, o'zlaridan o'zlari yo'qolib qoldilar, orqalaridan men ketganman. Aytmasdan ketdi va keyin sizni chaqirdi. Keyin Turkiyada qayerda edingiz? Turkiyada shu kvartirada yashadim, 3 oy. Birovlarnikida, bir o'zim yashamadim, birovlarnikida yashadim. Va u yerda ham qaysi shaharda ekaningizni eslay olasizmi? Eslay olaman. Qaynarcha shahrida bo'ldik. Keyin Suriya. Keyin Suriyaga. Farzandingiz bilan? Farzandim bilan. Mana har safar u yerdan bu yerga, u yerdan bu yerga biror marta yo'q, borishni xohlamayman dedingizmi yoki bunga nisbatan munosabat qanday edi turmush o'rtog'ingiz tomonidan? Dedim, qarshilik ko'rsatdim, yo'q. Lekin yo'l yo'rug'ni bilmasdim. Qaytishga hech qanday qo'rqardim, chunki u begona shaharlar. Shuning uchun ham qo'limda chaqalog'im yolg'iz bo'lganimda mumkin yo'l topib qaytardim. Boshqacha bo'lgan bo'larmidi, lekin qo'limda chaqalog'im yosh edi. Shuning uchun sal qo'rquv bo'lganda. Qo'rquv. Kimga nisbatan, turmush o'rtog'ingizdan, vaziyatdan? Yo'q, yo'q. Yo'llardan adashib qolishimdan yoki bo'lmasa bir xato ketib qolishdan qo'rqqanmanda. Ham yosh bo'lganman unda. Bu orada O'zbekistondagi yaqinlaringiz bilar edimi? Hech kim bilmasdi, aytmagansiz. Yo'q, hech kim. Oxirgi marta demak Rossiyada deb o'ylashdi, keyin ketdingiz, bordingiz. Suriyaga borganingizda qayerda? Qayerda to'xtadingiz birinchi bo'lib? Suriyaga borganimda shu Halab shahrida to'xtadik. Halab shahrida 3 oy yashadik. Eng notinch qismlardan biri. Juda ham har xil raketalar, har xil katta-katta barmellarda 50 kilo, 50 litr uni ichitula minalashtirilgan bombalar kelib tushardi. Uni zarbasidan juda ham bir yerlar zarbaga kelardi-da. Matsam yer qimillab ketardi-da. Shunchalik bir xatarli zona edi-da u joylar. Uni tasavvur ham
qilib bo'lmaydi. Juda ham xatarli joy edi. Dahshat deshalik. Dahshat, juda ham dahshat. Farzandingiz shu yerda katta bo'ldi. O'sha yerda katta bo'ldi. Turmush o'rtog'ingiz qayerga ketdi? Nima qildi u? Turmush o'rtog'im u yerda ishlardi. Jang qilarmi yoki ishlarmi? Ishlardi shu harbiy nima bo'yicha ishlardi-da. Shu Halab shahrida bo'ldi, keyin Idlibda bo'ldi. Hamma qaysi shaharda bo'lgan bo'lsa, hammasida bir xil shunaqa samolyot zarbalari, tanka zarbalari, shunaqa bir havon degan bir nimalar bor, shunaqalar bilan ayovsiz urardi-da. Shunaqa qattiq. Hamma rahim shafqat yo'q. Yo'q, ha. Butun o'sha bo'lgan bir borganlarni. Shu yerdagi tuzilgan xalifalikmi, shu o'shani yerlarni urardi. Butun ayovsiz. To'g'rimi, biz ular jangari deb bilamiz. Masalan, ular kim edi? Islomiy davlatmi bilasizmi, qaysi guruhlar? Bilmadim, shu islomiy davlat deylardi. Demak, sizga o'xshaganlarga nisbatan munosabat yaxshi emas edi. Azob. Shunaqa. Erkaklarga ham, ayollarga ham yoki ana hammasiga? Hammasiga. Uni ichida faqat biz emas, arablar ham bor edi. O'zini shu o'shardagi, o'sha yerdagi oddiy xalq, ya'ni har xil millat bor edi. Xohlagancha urib, xohlagancha, xohlagan bir nimalarni, nimada xohlagan bir holiga solarmidi? Keyin turmush o'rtog'ingiz afsuslandimi? Hech bundan sizni olib borgandan albatta siz afsuslangansiz. Orqaga qaytamiz deb o'yladingizmi hech? Men ko'p xohlaganman qaytishni, lekin u narsa u xohlamadim. Nima bo'ldi unga keyin? Bilmayman, hozir men ular qayerda, turmush o'rtog'im. Umuman xabarni bilmayman. Bedarak ketgan. Bedarak yo'q. O'lgani haqida ham hech qanday ma'lumot yo'q. Oxirgi marta qachon ko'rganmiz? Oxirgi marta shu men alxol lagerga chiqqunimcha ular qolganlar, men o'zim chiqqanman. Qachon edi bu? Shu 2019-yilni mart oylarida edi. Demak, birinchi va ikkinchi operatsiyalarga kira olmadingiz. Kutdingiz, to'g'rimi? Mana hozir sizdan oldin gaplashganlar aytishdiki, lagerlarda vaziyat yaxshi emas edi, bizga nisbatan munosabat yaxshi emas edi. Shundaymi? Shu haqiqat, ha. Munosabat yaxshi emas edi. Xohlasa ustimizdan kulishardi, xohlasa anaki nima kurd xalqi, shu xohlak, shu askarlar bor edi. Xohlasa kulishardi, xohlasa politsiyaga chiqqani qo'yardi, xohlasa qo'ymasdi. Shundan ko'p ayollar shikoyat qilardi-da. Hozir u Muhayim Alxoldan hamma ketaman deb hamma norozi, u joyga yashayotgandan hamma norozi deb eshitganman, bilmadim, yo aniq bilmayman. Yana ko'pmi u yerda? Juda ham ko'p. Qancha masalan taxminan? Bilmadim. Yuzlab? Bilmadim. Yuzlab, minglab bilmadim, uni ko'p. Mana tushuntiribman, mana hozir aytib berishingizcha, siz hech qachon bu ishlarni xohlamagansiz. O'zingizni majbur his qilgansiz, turmush o'rtog'ingizga ergashgansiz, farzandingiz uchun ketgansiz, albatta u yerda faqat azob-uqubat ichida yashadingiz, to'g'rimi? Biror marta mana shu jarayon ichida O'zbekistondagilar bilan bir amallab bog'lanishim kerak yoki O'zbekistondan yordam so'rashim kerak deb bir izladingizmi? Yo'li bilaman qanchalik qiyin bo'lganini, lekin harakatlar bo'ldimi shunday? Nafaqat siz, balki boshqa o'zbekistonliklar, boshqa vatandoshlar bilan birgalikda harakat qildim, ha. Men harakat qilib shu borganimdan keyin shu bilgan
apa singillarimiz bordi, ularga aytdim, yordam beringlar menga. Oilamni topishga. Men istayman oilamni topib. Men shu alqoldan chiqishni istayman. Dedim. Topdim. Topdingiz. Qachon bo'ldi bu? Shu bu alqolga, alqoldan bu yerga kelishimdan oldin, 2 oy oldin topdim. Gaplashdim. Turmush o'rtog'ingizning oilasi bu yerda. Hali ham bilasizmi ularni? Bilaman. Ular umuma yaqinlaringiz bilan gaplashdingizmi kelganingizdanmi? Kelganman, gaplashganman. Shu oxirgi marta alqolda gaplashib chiqib ketganman. Hozir ham farzandingiz o'zingiz bilan to'g'rimi? Qanday ahvoli? Yaxshi. Xursandmi? O'zbekistonga birinchi marta keldi. Eslay olmaydi albatta oldin bu yerda bo'lganini, to'g'rimi? Yangi mamlakat. Nima deyapti? Shu. Aya O'zbekiston shunday dedi. Shunaqa dedi mashu. Hansam. Qachon tashqariga chiqamiz dedi. Deyapti. O'smir hozir, to'g'rimi? Mana bizga hozir aytishyapti, hech qanday shok jarayonlarni boshdan kechirishmayapti, yaxshi moslashyapti deb, to'g'rimi? Lekin siz masalan, mana hozir uyalib gapiryapsiz, boshingizni ko'tara olmayapsiz, har holda bu o'zingizni qanday his qilyapsiz? Gunohkor his qilyapsizmi, uyalyapsizmi? Yo'q, uyalish yo'q. Uyalish. Uyalmayapsiz, qo'rqayapsiz lekin. Bormi qo'rqinch O'zbekistonga nisbatan? Jamiyatga nisbatan meni qanday baholashadi degan qo'rqinch. Hayajon, qo'rqayajon bor. Hayajon bor. O'zbekistonni qanday tasavvur qilar edingiz u yerda yurganingizda? Sog'ingansiz albatta, to'g'rimi? Qashqadaryoni sog'ingansiz. Sog'indim, ota-onamni sog'indim. Qiynalgan vaqtlarimda. Mana sizga o'xshab borib qolganlar, deylik, ergashib, boshqalarning, deylik, yur-yur-yur deyishi bilan, keyin mana turmush o'rtog'ingiz, agar hozir mana endi orqaga qaraydigan bo'lsangiz, nimaga ketdi odamlar u yerga? Nima yetakladi ularni u yerga? Pulmi, imkoniyatlarmi? Bilmadim. Mumkin bu taqdir deb o'ylayman. Kimdir shu eri sababchi bo'lib ketgandir, shu turmush o'rtog'i. Kimdir o'zini xohishi bilan to'g'ri taqdirga o'zimiz sababchi bo'lamiz. Lekin shu men ish tarzimni aytolmayman, ular o'zi xohlab ketgan yo bo'lmasa yo'q. Ayol kishilarni ko'pi o'ylayman, shu eri sababchi bo'lib ketgan deb o'ylayman. Lekin erlari nima uchun ketgan? Mana siz bilganlarning ko'pi nima sababga ketishdi? Pulmi yoki haqiqatda o'sha qandaydir bir mumkin kimdir nimagadir. Men u narsaga hech ham javob bera olmayman, chunki men ularni aqlida nima borligini bilmayman, to'g'risi. Va ular bu haqda har holda siz bilan gaplashmas edi ham. Yo'q. Bunaqa narsalar haqida gaplashmasdim. Iman bolalarim hammasi kichkina, yosh, chaqaloq, faqat bolalarimga qarash, uyga o'tirish, bu ishlarni qilish. Turmush o'rtog'im kelguncha shu ovqat tayyorlash bilan vaqtim o'tardi. Necha farzand ko'rdingiz u yoqda? 3ta hammasi. 2 farzand, demak, Suriyada tug'ildimi? 3ta hammasi. Farzandlaringiz qaysi tilda gaplashadi asosan? Arab tilini biladi, ozgina rus tilini biladi, o'zbekcha. Hozir bu yerda qaysi tilda gaplashadi? Faqat o'zbekcha. Faqat o'zbek tilida. Arab tilida gaplashaylik desam yo'q. O'zbekcha gaplashadi. Adasini so'raydimi? Ha. Eslasha oladimi? Ha. Agar adasi yo'q, kino bersa, yig'lab ko'radi. Qanaqa kinolarmi? Videolarmi? O'zbek kino. Televizordan o'zbek kino beraversa. Kecha otasi yo'q, bir qanaqadir kino berdi. Men orqasidan qarab o'tsam, yig'lab ko'ribdi-da kinoni.
otasining suratlari bormi, videolari? Yo'q. Yo'q. Demak, qo'liga qurol olib jang qilmadi turmush o'rtog'ingiz. Ishladi qayerdadir, to'g'rimi siz bilganingizcha? Shu harbiy ishda ishlardi. Xalifalikda edi. Siz ishlamadingiz? Yo'q. Men alxol lagerida shu majburiy bo'lib qoldi. Shu bitta man emas, shu opa-singillarimiz anchasi ishlashga majbur edi. Ishlaganlar ishladi, ishlamaganlar o'tirdi. Yoki pul to'lashdan ishlaganingiz uchun. Yo'q. O'zim ishlardim. Birovlarni qo'liga ishlamasdim. O'zim shu tovar olib, narsa sotardim. Lagerda. Ha. Tirishlik. Qancha odam bor edi o'sha lagerda? Bilmadim, sanab ko'rmaganman. Qanaqini bilmayman, ko'p odam bor edi. Endi nima qilmoqchisiz? Mana yaqinda chiqasiz bu yerdan. Qayerga borishni xohlaysiz? Qashqadaryoga farqlaydi. Keyin? Keyin? Shu? Ishga kiraman, ishlayman. Uch bolamni o'zim harakat qilaman. Shu onasi ham, otasi ham bo'lishga. Qashqadaryoda yaqinlaringiz ko'pmi? Ha, bor. Onam bor. Kutishyapti. Judayam. Onam judayam xohlayapman. Tezroq ota-onamga borishdi. Ota-onamni diydor etmishdi. Qiyinchiliklar o'tdi. Qiyinchilikka sabr qilgan odam sabr qila oladi. Farzandlaringizni qayerda dunyoga keltirdingiz? Uydami? Lagerdami? Qayerda ular tug'ildi? U yerda bolnitsalar bor edi. Bolnitsada xizmat ko'rsatishlar, hamma sharoitlar, shart-sharoitlar bor edi. O'sha xalifalikning kasalxonalari. Ha, hamma sharoitlar bor edi. Hech qanday kamchiliklar yo'q edi. Shu bolnitsada dunyoga keldi Xadicha Ibrohim. To'g'ri qiyinchiliklar bo'ldi. To'g'ri farzandingizmi? Abdulloh. Abdulloh. Xadicha Ibrohim. Xadicha Ibrohim Abdulloh. Shu alhamdulillah O'zbekistonga keldik mana. Bu ham hammasi Xudo xohladi, mana shu biz keldik. Katta rahmat shu prezidentga. Ularni ham haqqilariga duo qilib qo'yamiz. Bu yog'iga nima qilib bersa O'zbekiston hukumati, dunyo masalan siz uchun. Nima istar edingiz boshqalardan? Nasıl soramayım mı? Kullardan kisa yordam verirsin. Uzun inşallah işler bollarını okutama. Yaxşı joylaga inşallah yaxşı bir talim mümkün uxaklar, oğlum uxaklar yuridikski institutga o'qishdi. Niyatlarim oliy ma'lumotli qilish. Ikkita o'g'limni, qizimni ham. Chunki men o'rta ma'lumotli bo'ldim, kollejda bitirdim. Shu ham masalan o'sha begona yurtlarda birovga qo'lga qaramadim, muhtoj bo'lmadim, o'zim ishladim, o'zimni mehnatim bilan, o'zimni halol mehnatim bilan nonimni yedim, o'zimni halol mehnatim bilan bolalarimni boqdim, o'zimni halol mehnatim bilan kiyim-kechagimni, hamma narsasini o'qiganim
foyda berarkanda, masalan hisob-kitob deganlarda, masalan u masalan tijoratda ko'proq hisob-kitob kerak bo'ladi. Meva-chiva sotardim. Tiz-tiz-tiz taroziga qo'yib hisoblab berib yuborardim. U yerda juda ham sharoitlar og'ir edi. Masalan, u yerda suv bu yerdagidek krandan kelmaydi. Ular qachon qo'yib bersa, biz olamizda. Qachon yo'q bo'lsa, yo'q. Soat 10 gacha suv olinish kerak. Agar 10 gacha suv ololmasangiz, yo'q. Men hozir 3 ayol bilan suhbatlashdim. O'nlab bolalarni ko'rdim. Ular mehr operatsiyasining 3-sida vatanga kelganlar, bilasiz, 8-dekabrda olib kelingan edi. 3-chi guruh, ular asosan bolalar, 75 nafari bolalar, 23 nafari ayollar, onalar va har birining etagi farzandga to'la 15 yoshdan 1 yoshgacha bo'lgan go'daklar mana shu yerda yangi hayotga tayyorlanmoqda. Mana shu imoratda bu yer xuddi kvartira shaklida tayyorlab berilgan. Ularga har bir oila uchun, har bir ona va bola uchun 2 xonalik joy berilgan. Kirib ko'rdik, sharoitlar bilan tanishdik. O'zbekistondagi oddiy kvartiraga o'xshagan bir holat. Toza tan olish kerak va 100ga yaqin odam hozir mana shu 98 insonning reabilitatsiyasi bilan band. 40ga yaqin tibbiy xodim ular bilan kundalik ravishda ishlaydi, rahbariyat bilan gaplashdik, bolalar bilan gaplashdik, aytganimdek onalar bilan gaplashdik va qator savollar berdik, bir-biridan qiziq javoblar oldik. Ancha payt bu yerda o'tkazdik. Oziq-ovqat joyida, psixologik yordam joyida. Bularni men kimnidir maqtash uchun albatta aytayotganim yo'q, lekin hammasini birma-bir surishtirdim va mutaxassislar menga birma-bir aytib berishdi nimalar bo'layotganini. Endi mana 2021-yilning ilk kunlarida ular o'z ona yurtlariga, ya'ni o'z qishloqlariga, viloyatlariga qaytishadi. Ularning hujjatlari hozir tiklangan va mana shu kunlarda qayta yozilayotgan ekan pasportlari. Ular qaytishadi oilasining bag'riga. Bu bolalar ichida yetimlar bor, ya'ni ota-onasiz qolganlar va bizga aytishlaricha mutasaddilar ularning yaqinlari bilan aloqa o'rnatilgan va birinchi navbatda yaqinlari boqib oladimi degan murojaat qilinmoqda. Endi albatta agar hech kim topilmasa, davlat ularni o'z qaramog'iga oladi, lekin bizga hozir mana psixologlar va bu sanatoriyada aynan mana shu insonlar bilan hozir shug'ullanayotganlar aytishdiki, davlatning xohishi ular o'z yaqinlari bag'riga borsin deb. Bu o'sha Moliya vazirligining maxsus mablag'i orqali yuritilayotgan loyiha. Birinchi operatsiyasida, mehr operatsiyasida 2019-yilda Suriyadan 156 nafar odam olib kelingan. Mana hozir tasdiqladim. Ikkinchisida 64 bola olib kelingan Iroqdan va mana uchinchisida aytganimdek Suriyadan 98 inson va hammasi mana shu sanatoriyaga olib kelingan. Va nima uchun deb so'raganimda, bu yerdagi tibbiy sharoit yaxshiligi, bu yerda aynan o'sha UNICEF tomonidan treningdan o'tkazilgan, malakasi oshirilgan mutaxassislar borligi uchun olib kelingan. Ya'ni O'zbekiston hukumati ataylab mana shu joyni tayyorlagan va ular mana shu yerda reabilitatsiya o'tmoqda. Endi hozir koronavirus paytida kelishgani uchun 2 hafta karantinda o'tirishgan va mana biz bu hafta karantin tugatilgani uchun ham biz bu yerga kela oldik, kelib ular bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ldik. Albatta bolalarning yuzlarini ko'rsata olmaymiz. Men bilan suhbatlashgan ayollarning ham ayrimlari yuzini ko'rsatishni xohlamadi. Biz mana shu insonlar misolida O'zbekistonni hozir mana shu yaqin sharqdagi qaynoq nuqtalardagi jang maydonlari bilan bog'lab turgan omillar haqida gaplashdik. Bir savolimga javobni aytmoqchiman. Asosan nima uchun bordingiz u yerga deganimizda turli javoblar eshitdik. Yetishmovchilik birinchi navbatda, qayerga ketayotganini bu ayollar bilmagani, umuman olganda turmush o'rtog'iga ergashgani, farzandlarining ravnaqini o'ylagani va qanday qilib u yerda kun ko'rgani.